get into it. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سوال ايتبتلر اگر ايال اوزنه اختياره بلان اوز باشمچالي خلب ايردن توشيگين اجرت واسا بو بر مدتلرگه چوزلسا شو ايال اندي توغر اشقيگن بولادم شريعت ده ايركك توشيگين الله ده قلاده شكل ديگ دبتلر حقيقت ده ايال كشي نمه بوگن تقدر ده هم ایرده توشگینه ایرب ایرگه گویاکی اوزچه آداب بیرب من گویاکی اونگه بر دشنام بیرب من دیگن اشنی قلش که حقی یک مطلقا چونکه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ایتر دلر که ایوما امرأت دعاه زوجها الى فراشه فابت لعنتها الملائکه حتی تصبح او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم صحیح حدیث قیسی که ایال ایره اونو توشگیگه چخرسه اونه مثلا تانگه قدر ملائکه اونو لعنت لیده دیگرلر تانگه قدر ملائکه اونو لعنت لیده دیگرلر باشقه حدیثته لو کنت امران احدا ان یسجد لی احد لامرت المرأه ان تسجد لزوجها لعظم حقه علیها اگر براو براوگه سجده قلشگه بیرگنم ده ایال ایرگه سجده قلشگه بیرردم ایال استوده ایرنه حق کو بیرگدن دیگرلر بندن هیچ نسته استثناء قلم میده illa qachon agar er ayolni nopok holatida chaqirsa o'shanda ayol ijobat qilmaydi ya'ni hayz vaqti chaqiryapti masalan ijobat qilmaydi balki er o'zi masiyat holatida chaqiryapti masalan biz oldinga javob bergandik er aroq ichgan mana shunaqa holat mana shunaqa holatda javob qilmaydi yoki ayol haqiqatda jismonan kasalligi bor o'sha aloqaga yaramaydi masalan o'shanaqa holat mana shu holatda ayol kishi unamasligiga eriga shuni uzrini bayon qilishga haqqi bor lekin savolda aytilayotgan ma'no bu emas chunki hozir bu narsa oylab cho'ziladi deyapti u narsa hozir savolda rioda qilinmayapti bu o'zicha arazlab shunaqa qilyapti bu narsa harom balki kabira gunoh chunki unga la'nat aytilyapti la'nat oddiy bir gunohga aytilmaydi bu birinchidan ikkinchidan ayol aytishi mumkinki erim meni haqqimni ado qilmayapti masalan ba'zi huquqlarimni poymol qilyapti shuning uchun men erimga ta'zir bermoqchiman nima haqqim yo'qmi deyishligi mumkin ayol kishi er agar xotinga isyon qilsa yoki aksi xotin eriga isyon qilsa nima qilish kerak buni ollohni o'zi yechib bergan mana shu o'zboshimchalar o'zboshimchalik qilmasligi uchun ollohni o'zi yechib bergan bir insonni xotini o'zboshimchalik qilsa nima qiladi yoki bir ayolni eri u ayolga nisbatan haddan oshsa u ayol nima qiladi bu shariat buni ollohni o'zi kitobida yechib bergan birinchisida aytadi agar ayol bo'yin tovlasa erga itoat qilmasa alloh taolo oyatda aytadiki vallati taxofuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila إن الله كان عليا كبيرا قيسكي ayollardan agar isyonidan qo'rqsanglar ya'niki bir ayol isyon qila boshladi shundan hattoki qo'rqsanglar deyapti ya'ni hali isyon qilgani yo'q qilmoqchi bo'lyapti bo'yin tovlayapti shu holatda yo hattoki erkak kishi bunda aralashib shu holatni to'g'irlashligiga haqqi bor birinchisi mavizaga qilinglar deyapti ya'ni yaxshi gap bilan tushuntiringlar foyda bermasa وهجروهن في المضاجع توشگیده ularni hajr qilinglar ya'ni shu to'shagida alohida qiladi mana bu Alloh aytayotgandek erkak uni ayolga qiladi Allohning hukmini o'zgartirishga kim haqqi yo'q bu yerda ayol kishi kelib olib erkakdan to'shagini alohida qilaman deyishga وهجروهن في المضاجع erkaklarga aytyapti erkaklar ayollarni to'shagida alohida qilinglar ular odob berish uchun ya'ni agar bu ham foyda bermasa vadribuhun hatto uringlar deyapti agar lekin shunday asnosida itoat qilsa ularga qarshi boshqa yo'l istamanglar itoat qilsa ularga qarshi yo'l istamanglar Alloh sizlardan da oliy buyukdir degan endi mana bu ayolni to'g'irlash choralari uchta chora bo'ldi erkakni to'g'irlash uchun nima qilinadi Alloh taolo Qur'onda aytganki va inimroatun xofat min ba'liha nushuzan aw i'rozan
فلا جناح عليهما أن يصلح بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح. اگر بر ایال ایره اونگه کتلی خلیت کن لگیدن ایره اونو منزم یبد مثلا یکی ایره اوندن یوزو گرشدن قرقسه ایره اونو مثلا جوابون بیر ورمخ چی بولی یبد یعنی خرمه خویگن ایره شونه نمه قلش گیریک یقارده اوتکنده بو ایالم توشه اگده الله ده خلیب یکی ایره گه شلق خلی خلیب یکی ایره بلن جنجل خلیب نمه خلید الله سبحانه تعالی آیت دایت خویگن ایرگه هم خاطینگه هم گناهی او که ارتلرده سلخ سلرده اید بدت چارا بار ارتده سلخ قلش سلخ قلش دیگهنه نمگه بوزه هم کلشیب راز بولیب یشش نمگه بوزه هم کلشیب راز بولیب یشش الله تعالی اتیبت که آیت ده نمگه بوزه هم کلشیب راز بولیب یششه بلیب قویسیلر که شو یخشی دور دیب یعنی شو یخشی دور اجرش پیت کرلی گیدن ایال حتی بعض حقلرن ساقط قلیب یششه هم Bu savda anamiz de kurulgan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem uchun taloq qilmoqchi bo'lganlar. Hojatim yo'q shuning uchun taloq qilaman deganlar. Shunda savda anamiz ya Rasululloh men haqqimdan voz kechaman. Ya'ni sulh qilamiz degan. Haqqimni Oyishaga beraman. Men taloq qilmang degan. Rasululloh sallallohu aleyhi ve sellem shuni taloq qilmaganlar. Savda anamiz kunini Oyisha onamizga berganlar. Mana shu sulh deyiladi. Har qanday suratda sulh qilsa yaxshidir deyapti. Oyatning davomida tanbih berib qo'yaptiki, ko'pchilikda hali qiynagan savolga, nimaga ayol odam emasmi deydi, yoki nimaga ba'zilar erkakka huquq berilgan, ayolga huquq berilmagan degan gaplarni qiladi, yoki ba'zilar yo'q, nimaga men haqqimdan voz kechishim kerak, meni haqqim bu, to'liq talab qilishim kerak degan gaplarni qiladi. Oyat davomida Alloh taolo aytayaptiki, "Va uhziratil anfusush shuh." Hamma nafsda ham qizg'anchiqligi bor o'ziga. Ya'ni hamma ham o'zining haqqini 100% talab qilgisi keladi. Ayol ham shunaqa 100% meniki bo'lsin degisi keladi. Erkak ham shunaqa 100% meniki bo'lsin degisi keladi. Lekin buni ishora qilib aytayaptiki, bu bilan hayot bo'lmaydi hech qachon. 100% meniki bo'ladi, 100% meniki bo'ladi degan gap bilan u hayot hech qachon hayot bo'lmaydi. Odamga o'xshab yashamoqchimisan, yashamoqchi bo'lsang nimadandir voz kechasan. Erkak ham ayol ham nimagadir sulh qiladi. Faqat erkakda huquq ko'proq. Erkakda huquq ko'proq. Yuqorida aytganimizdek, ayolni isloh qilish uchun Alloh erkakka 3 xil yo'lni tavsiya qildi, ammo erni isloh qilish uchun ayolga bitta yo'lni tavsiya qildi. Shu kelishadi nima qilib bo'lsa ham. Agar u ham foyda bermasa, keyingi bosqich bor. Fa in khiftum shiqaqa baynahuma fab'athu hakaman min ahlihi va hakaman min ahliha. In yurida islohan yuwaffiqillahu baynahuma. Agar shu ham foyda bermasa, o'rtalarida janjaldan qo'rqsanglar, bu janjal tugamasligidan er tomonidan bir insonni hakam qilib jo'natinglar, xotin tomonidan bir insonni hakam qilib jo'natinglar degan. O'shanda ham Alloh aytganki, "I yurida islaha yufiqillahu baynahuma." Shu o'rtada islohni istasa, Alloh o'rtasini muvaffaq qilib qo'yadi degan. Muammo shunda islohni istamaydi bir tomon. Shuning uchun o'rta kelishilmaydi. Alloh va'da beryapti. Islohni istasang, muvaffaq qilaman deyapti. Islohni istamagandan keyin ana shu unsiz tumshug'ini turib yuraveradi, unsiz ham tumshug'ini turib yuraveradi. Unda hech qachon birlashmaydi. Hakam ham foyda bermaydi, ma'ruza ham foyda bermaydi. Kimdir islohni istash kerak, ikki tomondan ham. Ikki tomonga nisbatini bergan. Ey yurida islohan. Xuddi shuningdek, bu er bilan xotinni o'rtasidan hakam bo'lib borgan o'sha kattalar ham ikkalasi ham o'zinikini tarafini olaman deb bormaydi, islohni istab boradi. Hozir bizda odamlar shunaqa, er tomonidan bir kishi borib janjal qiladi, o'zi seni xotining qizing bunaqa edi. U xotin tomonidan bir kishi borib erga janjal qiladi, sen nimaga meni qizim bunaqa deding? U bilan hech narsa tugamaydi. Alloh aytayaptiki, u ikkita odam jo'natganda erda yoqalashgan bormaydi. Ular isloh uchun boradi. Isloh degani nima? Isloh bir tomon nimadandir ko'z yumishi degani. Ikkala tomon ham nimadir haqidan ko'z yumish degani. Shunda agar ko'z yumsa nimadandir ikkalasini Alloh o'rtasi muvaffaq qiladi deb. Ko'z yummaydimi hayot bo'lmaydi. Shuning uchun unda ajrasin, yuqorsin degan. Va yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Agar ajralsalar, Alloh ikkalasini ham bir-biridan behojat qilib qo'yadi degan. Hali ikkalasini ham bir-biridan behojat qiladi. Shu bilan gap tugadimi? Yo'q. Yana boshqaga tegadi ayol yoki erkak yana boshqaga uylanadi. Yana shu muammoni yangitdan hayotni boshlaydi. O'zicha o'ylaydi, yangitdan hayot boshlayapman men, erkak kishi masalan. Yoki ayol ham o'ylaydi, o'zicha men yangitdan hayot boshlayapman, yangi er bilan yoki erkak yangi xotin bilan.
yangitdan hayot boshlamaydi. Qachon yangitdan hayot boshlaydi? Agar o'sha o'tgan yuqoridagi o'zini haqqidan ozroq voz kechib bilish degan narsani o'rgansagina yangitdan hayot boshlaydi. Bo'lmasa yangitdan hayot emas, yangitdan muammoni boshlaydi. Yangitdan mushkilani boshlaydi. Yangitdan hayot boshlash deyilmaydi. Yo'lda o'ziga uzoq qiladi. Umri bo'yi shunaqa bo'lib o'taveradi keyin. Erkak ham bir kun bu xotin bilan yashaydi, janjal qilib yoqmadi, taloqini bergan, ayol ham bir kun bu er bilan yashaydi, janjal qildi, bo'lmadi, haqqini bermadi, taloqini bergan. Mana shunaqa qilib nizo tugamaydi. Mu'min bo'lsa, mu'mina bo'lsa Allohning kitobiga kelish kerak. Allohning kitobiga bo'ysunmadimi, Alloh unaqa hayotda ham, unaqa ajralishda ham baraka bermaydi. Vallohu a'lam.